Salom Vodilim YouTube kanali obunachilari va kuzatuvchilari. Bugun sizlarga bir yangiligimiz bor. Bu hamki yangilik emas. Tayyor biznes sotilayotgan aziz do'stlar. Ushbu ko'rib turganingiz qaysi biri ekan deb o'ylanayotgan bo'lsangiz, hozir tasvirlarga tushyapti. Qarshimizda ko'rib turganingizdek, ushbu zdaniya do'konlari bor mana atrofida. Bu zdaniya to'liq holatda ichki xonalari bilan birgalikda sotiladi aziz do'stlar. Yo'lda bo'yi tamojni tomon shundoqqina tayyor dam olish maskani, basseni ham mavjud. Ichkarida sharoitlari yaxshi. Hozir do'kon tomonlarga boramiz, mana bir boshdan aylanamiz, erinmasdan Olidaxon insonlar uchun albatta ko'rsatib berishimiz lozim. Bu yerda mana somsaxona bo'lgan, shashlikxona bo'lgan va albatta ayrim sabablarga ko'ra hozir sezon emasligi tufayli yopiq aziz do'stlar. Mana qulflar, har bir xonaning qulfi bor va magazin uchun tayyor. Ko'rib turganingizdek, mashinalar g'iz-g'iz to'xtovsiz o'tadi bu yerdan. Elektr, suv, gaz. Gazni bilmadim, lekin elektr, suv bu yerda albatta mujassam. Mana bu tomonda do'konlar tomon ham yuramiz. Nima uchun sotyaptikan deganlar uchun bu bizga qorong'u. Bu yerning egasini o'zi biladi aziz do'stlar. Albatta har bir xonani ko'rsatayotganimdan maqsad oladigan inson bir vaqt ko'rishni xohlaydi. Shuning uchun biznesmen akalarimiz, ukalarimiz, do'stlarimizga taklifimiz yaxshi joy, yurib turgan tayyor joy. Mana e'tibor bergan bo'lsanglar, atrofida archalar ham mavjud, hech qachon adashmaysizlar. Bu yer baliqxonaga ham moslashtirilgan. Hozir ozgina quyosh ton yo'q bag'rlarda joylashgan, mana tog'larni ham ko'rib turibsizlar. Albatta boshqa shaharchamiz mehmonlari qiziqsa, ular uchun tushuntirib o'tyapman aziz do'stlar. Hozir sizlar bilan ichki tomonini ko'rsatib o'taman. Mana baliq logotiplari tushirilgan holatda, albatta bular ham yonadi. Hozir baliq sezon boshlandi, xudo xohlasa. Mana ichki tomon kiramiz. Mana baliq sezonga moslashgan basseynlarda, lekin hozir suv yo'q, chunki bu yerda Ozirg'izedaxon odam yo'q aziz do'stlar. Hojatxonalar mavjud. Bu yerda yer to'lalar hamda grant. Bu tomon endi xonalar tomonga yo'l olamiz. Mana aziz kuzatuvchi, bu yerda 4 ta xonasi mavjud. Xonalarning ichiga kirishimizga hojat yo'q deb o'ylayman, chunki har birtasi bir xil. Bu yerda ko'rib turganingizdek, romlari, eshiklari yog'ochdan, ya'ni albatta xohlagan rangingizga bo'yasiz bo'ladi, menimcha bo'yamagan ma'qul, lak berib qo'ygan yaxshiroq. Hozir sizlar bilan o'choq tomon, ya'ni qozon o'choq tomon yo'l olamiz, birgalikda ko'ramiz. Mana bu yerda o'choqlarni ko'rib turibsiz va albatta bahaybat xolodilnik baliqlarni saqlash uchun bu yerni olayotgan odam biznesmen akalarimiz, ukalarimiz, do'stlarimiz o'zlari bilishadi. Albatta bu ko'rinishidan dedi xodam, buni olmaydigan odam biladi, negativ fikr bildiruvchi odam. Mana hozir bu yerda tozalash ishlari olib borilyaptikan. Bu orqa tomon, yana shu narsani aytib o'tish kerak, bu yerning ichki tomonida telefon antennasi joylashgan. Albatta bu ham ma'lum miqdorda arenda to'lasa kerak. Yana bir nimaga ahamiyat qaratamiz do'stlar, bu yerda metan ustanovkalari ham mavjud. Mana o'choqni, ya'ni shu orqali isitar ekan, olovni shunda yoqishar ekan. O'ylanishga hojat yo'q do'stlar. Mana kirovishda priroda aziz do'stlar, soya salqin.
Albatta basenda suv bo'lsa, ozgina shabadasi ham uradi. Endi sotib olgan odam o'zi biladi buni. Mana bahaybat. Baqa tere dedim, shunaqa terelar ham mavjud do'stlar. Albatta bu yerni salqinligiga o'z hissasini qo'shib kelyapti. Do'stlar, ko'cha tomonga yo'l oldik. Mana ko'rib turganingizdek, darvozaxonasida temir eshiklar. İki tomonda. Qulab bilan bugun vodilimizda joylashgan. Bu yerni hozircha nomi yo'q, demak. Eski baliqxona deb atasak adashmaymiz. Ushbu yerda bo'ldik aziz do'stlar. Telefon raqamlarini tagida yozib qoldiramiz. Albatta oladiganlar hech ikkilanmasdan xarid qilishlar mumkin. Yana qaytadan ko'chalarni ko'rsatamiz. Aziz do'stlar, reklama bo'yicha albatta murojaat qilishlaringiz mumkin. 90-162-17-32 raqamlariga murojaat qilishingiz mumkin. Telefonlarga tusha olmasanglar, SMS jo'natishingizni so'rab qolamiz do'stlar. Sizlar bilan Vodilim YouTube kanali bo'ldi. Bizdan yiroqlashmanglar. Albatta, biznesmen akalarimizga omad. Bu yer ham sotilib, o'z egasini topsin do'stlar. Bizdan yiroqlashmanglar.